Bu videoda Jasurbek ismli do'stlarimizga yuborib qo'yamiz. Jasurbek Karvonsaroy saunasini yaqindan biladi. Agarda go'shti 1000 gramm desa, 10 ta do'stini olib borib bepul paket. Yaxshi! Yaxshi Jasurbek! Yaxshi! Jasurbek! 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 9 gala trendda degan video bo'ldi. Va'da va'da, gap gap. Yormazor go'sht markazi jamoasining o'yinlarida qatnashinglar, shunaqangi xursandchiliklarda sizlar ham qatnashsalaringiz bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlarim, xush kelibsizlar. Dumda siltamalar va imbir choylar damlangani faqat 9 gala uchun. 9 gala bilan hazillashmanglar, 9 gala bir kesar bo'ladi va bir gap bo'lishadi. Bolalar sog' bo'linglar, hammalaring maza qilib damni olinglar. Jasurbek trendda Jasurbek. Karvonsaroy jamoasi Bilolni ukamiz doimo mijozlar uchun xizmatda. Karvonsaroy saunasining xizmatlarini sizlarga ham tavsiya etamiz. Ukajon,